Aziz, nima bu qo'lingdagilar? Qo'limdek turbofen. Top-toza qilib tashlading-ku. Nima maqsadda ishlatiladi bu narsalar o'zi? Buni ko'p maqsadda ishlatsa bo'ladi. Mashinani mo'yka qilgandan keyin suvni ketkazish uchun ishlatsa bo'ladi. Mana changlarni, barglarni tozalaganda ishlatsa bo'ladi. Bularning assortimentlari ham bormi? Assortimentlari juda ko'p. Adam kichkinasi bor. Bu pulsangan mashinkani changini tozalashda eng idealisi shu. Yana bor mana. Assortimentlarimiz bomba, juda ko'p. Xohlasanglar ichkari kiringlar, yaqinroq keling ko'rsataman. Assortimentlarimiz ko'p. X7, X9, X501, F31, X3, X-3 assortimentlar ko'p. Bemalol kelaverasizlar. Eng katta assortiment bizda narxlarini shkalab beramiz. Podpiska tashlab, like bosib esingizdan chiqmasin.